har kuni sarmoyasiz 40 dollarga yaqin daromad topmoqchimisiz unda bu video rolik siz uchun yangi video roligimiz orqali sarmoyasiz tarzda yuqori daromad ishlash imkoniyatlarini ko'rsatib o'tamiz videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring videoni ko'rishdan oldin like tugmasini bosib videoni boshqalarga ham поделиться qilib qo'yishni unutmang birinchi navbatda qanday qilib ro'yxatdan o'tib olish va daromad ishlash imkoniyatlarini ko'rsatib o'tamiz juda judayam katta imkoniyatlarni beradi balkim siz qirq dollardan yuqori bo'lgan daromadlarni ham ishlab olishingiz imkoniyati mavjud ro'yxatdan o'tishimiz uchun sayt manzili birinchi navbatda telegram kanalimizda joylab o'tiladi shu telegram kanalimizdan kirib saytga ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin telegram kanalimiz orqali barcha daromad ishlash imkoniyatlarini ko'rsatib bormoqdamiz yangi saytlar to'g'risida daromad chiqarilgan natijalarni nə ham kuzatib borishingiz mumkin birinchi navbatda qiladigan ishimiz otkritь schot tugmasini tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda birinchi navbatda qiladigan ishimiz o'zimizni elektron pochta manzilimiz parol yaratamiz parolni takrorlaymiz bu yerga barchasiga галичка qo'yamiz va quyidagi tugmani tanlab ro'yxatdan o'tib olamiz va shuningdek google akkaunt yordamida ham o'tib olishingiz mumkin keyingi bosqichda esa o'zingizni telefon raqamlaringizni yozishni so'raydi telefon raqamlarini yozamiz parollar keladi parollarni tasdiqlaymiz elektron pochta manziliga ham kirish uchun parol jo'natadi parollarni barchasini yozib tasdiqlab olganimizdan so'ngra asosiy sahifada vayti tugmasi bor shu tugmani tanlab asosiy ish joyimizga kirib olamiz telefon raqamlarimizni yozib qo'yganimizdan so'ngra har shu saytga kirish vaqtida parol jo'natadi parollarni teramiz va asosiy ish joyimizga kirib olamiz ish joyimizga kirganimizdan so'ngra birinchi navbatda qiladigan ishimiz mana bu ko'rsatilgan tugmani tanlab o'tamiz mayning bo'limidan foydalanib biz sarmoyasiz daromad ishlashni boshlashimiz mumkin shu tugmani tanlab o'tamiz kripto mayner bo'limi ko'rsatib berilgan mayning qilib tezroq daromad olishimiz mumkin va berilgan daromadni esa biz savdo qilib ko'paytirib olish imkoniyatlari ko'rsatib berilgan miyner bo'limini tanlab o'tdik va miyner bo'limi orqali biz har to'rt soatda faollashtirib qo'yamiz mana bu bo'limda ko'rsatib berilgan mana bu tugmani tanlab o'tishimiz bilan avtomatik tarzda mayning qilish bo'limi ishga tushadi va daromad ishlashni boshlaydi bu funksiya birinchi saytdan ro'yxatdan o'tganingizdan so'nga judayam tez miqdordagi katta daromadni berishni boshlaydi to'rt besh kunda siz yuqori daromadni mayning qilib ushlab olasiz va o'n dollarga yetgandan so'ngra chiqarib olrishingiz mumkin o'zini to'qson ikki yoki undan ko'p muddatda belgilangan miqdor bonus beriladi o'sha vaqt davomida siz deyarli o'n ikki o'n uch dollarga yaqin daromadni ishlab olishingiz mumkin ishlab bo'lganingizdan so'ngra o'zi quyidagi tugma faollashadi mana shu tugmani talab o'tib asosiy bonus bo'limiga o'tkazib olishimiz mumkin va siz hamkorlik adresi orqali ro'yxatdan o'tib uch dollarga ega bo'lishingiz mumkin daromadlarni sarflaganimizdan so'ngra yana shu mayning bo'limi orqali biz daromadni qaytadan ishlab olishimiz mumkin bu yerda vaqtlar ko'rsatib berilgan shu vaqt tugagandan so'ngra yana mayning bo'limiga kiramiz va mana bu vaqt o'z nihoyasiga yetadi aktivirovat bo'limini tanlab faollashtirib qo'yamiz miyning bo'limini biz shuningdek yeo bo'limi ko'rsatib berilgan shu tugmani tanlovchimiz bilan boshqa barcha funksiyalari bo'limlari ko'rsatib beriladi demak bu yerda de, barcha nastroyka bo'limlarini kuzatib borishimiz mumkin mayning bo'limini shu bo'limdan ham tanlab olishimiz mumkin demo чoт bo'limi ham bor shuni faollashtirib savdo qilishni o'rganib ko'rishimiz mumkin keyingi bo'limlarda esa boshqa bo'limlarni sozlab qo'yishimiz videoli roliklari bor va hamkorlik bo'limlari ham ko'rsatib berilgan kashlyok bo'limini ko'rsatib o'taman kashlyok bo'limini tanlab o'tishimiz bilan barcha shu bo'limdagi kashlyuklar ko'rsatib beriladi va hisobingizdagi daromadni ham kuzatib borishingiz mumkin hisobda daromad qancha ekanligi ko'rsatib berilgan bu yerda esa tezer valyutasi mavjud hisoblarni to'ldirib olishingiz mumkin agarda siz savdo qilishni yaxshi biladigan bo'lsangiz hisobni to'ldirish uchun birinchi navbatda xohlagan valyutani tanlab o'tishimiz mumkin tezer valyutasi misolida ko'rsatib o'taman tanlaganimizdan so'ngra bu yerda uchta variant ko'rsatib beriladi birinchisi hisobni to'ldirish boshqa valyutaga aylantirib olishimiz mumkin usdt valyutasini bitcoin yoki boshqa valyutalarga aylantirib olish va hisobdan chiqarib olish bo'limlari ko'rsatilgan пополни bo'limini tanlab o'tishimiz bilan bu yerda hisobni to'ldirish mumkin bo'lgan adres beriladi daromad o'tkazib yanada ko'proq ishlaydigan bo'lsangiz shu bo'limdan foydalanishingiz mumkin qo'shimcha daromad kiritib eng kam krerditsh summasi bir dollarni tashkil etadi bir dollar kiritgandan so'ngra siz hisobga o'tib boradi mana bu ko'rsatilgan adresga siz xohlagan miqdordagi ya'ni bir dollardan yuqori bo'lgan miqdordagi usdt valyutasini jo'natib o'z hisobingizni to'ldirib olishingiz imkoniyati ko'rsatib berilgan keyingi boshqa bo'limlarni ham ko'rsatib beraman обменять ya'ni sizda shu kashlyoklar ichida boshqa valyutalarga o'tkazib aylantirib olmoqchi bo'lsangiz shu bo'limdan foydalanishingiz mumkin birinchi navbatda qaysi valyutani aylantirmoqchi bo'lsangiz shuni tanlaymiz usdtni bitkoinga e aylantiradigan bo'lsak ikkinchisiga bitcoinni tanlab o'tamiz va keyingi bo'limlarga esa summani kiritib o'tamiz va mana bu tugmani tanlab boshqa valyutalarga o'tkazib yuborishimiz mumkin bularda esa o'sha narx ko'tariladigan bo'lsa bitcoinga o'tkazib qo'yishingiz mumkin keyingi bo'limda esa daromad chiqarish bo'limi ko'rsatib berilgan shu bo'limni tanlab o'tamiz bu bo'limda quyidagi ma'lumotlarni kuzatib borishimiz mumkin yuqorida summa bo'limi ko'rsatib berilgan qancha chiqarmoqchi bo'lsangiz shu summani kiritamiz bu yerda esa bo'limlari ko'rsatib berilmoqda summani kiritganimizdan so'ngra koshelyok manzili pastki bo'limga yoziladi deyarli yuqori daromad chiqaradigan bo'lsangiz birinchi daromad chiqarish vaqtida komissiyaga kam oladi keyingi daromad chiqarish bo'limlarida esa komissiyaga ko'proq olish bo'limi faollashadi shuning uchun birdaniga ko'proq chiqarmoqchi bo'lsangiz birinchi marta ko'proq summani yozib chiqarib olishni tavsiya etaman shu bo'limdan ham foydalanib daromadlarni chiqarib olishimiz mumkin qanday kashelyoklarga chiqarib olish to'g'risida ham ma'lumot berib o'taman demak biz birinchi bo'limda esa mayning qilib daromad ishlaymiz mayning qilib ishlagan daromadimizni chiqarib olishimiz uchun biz savdo qilishimiz kerak buning uchun фючер bo'limi ko'rsatib berilgan pastdagi bo'limni tanlab o'tamiz o'tganimizdan so'ngra bu yerda savdo sotiq bo'limlari ko'rsatib berilgan shu bo'limlardan foydalanib daromadni sotishimiz va boshqalarga aylantirib olishimiz mumkin bu yerda esa bo'limlari ko'rsatib berilgan demak qaysi valyuta o'sishi yoki tushishini belgilab o'tishimiz ko'rsatilmoqda Bitcoin valyutasini usdt bo'yicha tanlab o'tamiz va o'zini grafik bo'limi ko'rsatib beriladi shu grafik bo'limi orqali kuzatib borishimiz mumkin ko'tarilishi yoki qancha miqdorda tushishini belgilaymiz ikkita tugma ko'rsatib berilgan birinchi tugma orqali tushayotgan ikkinchisi esa ko'tarilayotgan natijalar ko'rsatib berilmoqda o'zini grafik ko'rsatib beriladi uyidagi oyna hosil bo'ldi bu oynada esa biz kuzatib borishimiz mumkin narxi o'sayotganligi yoki tushayotganligini tanlab o'tishimiz kerak mana bu bo'limdan esa biz ikkita imkoniyat bor hozirgi chiqqan darajadan yuqoriga ko'tarilishi yoki pastga tushishini belgilab o'tishimiz ko'rsatib berilgan belgilangan bir qancha vaqtdan so'ngra daromadlar o'sishi yoki tushishini taxmin qilish kerakligi ko'rsatib berilgan sdelkani biz xohlagan vaqtda to'xtatishimiz mumkin bir dollar ishlasangiz ham to'xtatib qo'yishingiz mumkin yoki besh dollar agarda minusga kirib ketayotgan bo'lsangiz shunda ham to'xtatib qo'yishingiz mumkin sdelka qilishimiz uchun bu yerda biz o'sish miqdorini tanlaymiz ya'ni daromadlar ko'tarilgan grafik bo'yicha o'sib boradi verost tugmasini tanlab o'tdik va keyingi bosqichga o'tamiz keyingi bosqichda esa bu yerda ma'lumotlar ko'rsatib berilmoqda mana bu ko'rsatilgan belgini oxirgacha surib qo'yamiz endi esa qancha summa kiritish ko'rsatib berilgan biz ishlagan bonusdagi daromadlarni shu bo'limdan tanlab olamiz eng kam sdelka qilish bo'limi bu 10 dollarni tashkil etadi 10 dollar bo'lgandan so'ngra siz yutishingiz yoki daromadni ko'tarishingiz va yo'q qilishingiz bo'limi deya ayta olamiz agarda biz belgilagan bo'limdan daromadlar o'sib boradigan bo'lsa biz ko'proq daromadlar ishlab olishimiz mumkin keyingi bo'limlari ko'rsatib berilgan faollashtirishimiz uchun mana shu tugmani tanlab o'tamiz agarda daromadingiz o'n dollar hisobda bo'ladigan bo'lsa shu bo'limni tanlab o'tishimiz bilan asosiy bo'lim ochiladi va bu yerda sdelka ketayotganligi ko'rsatib beriladi minus ko'rsatib beriladi agarda pastga ketayotgan -kə bo'lsa bir usdt bo'yicha ko'rsatib beriladi agarda qizil ranglar bo'layotgan bo'lsa bu sizdagi hisobdagi daromad yutqazilayotganligini ko'rsatib beriladi ko'k rangda bo'ladigan bo'lsa esa daromad yutayotganligingizni kuzatib borishingiz mumkin pastida esa закрыть tugmalari bo'ladi zaкrыт tugmasini bosib siz xohlagan vaqtda sdelkani to'xtatishingiz mumkin deyarli shunday qilib foydalanishimiz mumkin bu yerda sdelkani ya'ni kurs valyutasini o'sishi yoki tushishini quyidagi tugmalar orqali boshqa bo'limlargacha o'zgartirib olishimiz mumkin liniya bo'yicha ko'rsatib beradi yoki bar bo'yicha ko'rsatib beradi mana tushayotganligi bo'limi hozircha ko'rsatib berilmoqda shunday qilib foydalanishimiz mumkin daromad ishlashimiz oddiy avto mining bo'limi orqali daromadlarni mining qilib avtomatik tarzda har to'rt soatda yig'ib boramiz daromadlar o'n dollarga yetgandan so'ngra biz savdo qilish imkoniyati beriladi agarda omadli savdo qiladigan bo'lsak yuqori daromadlarga erishib olamiz proyekt 100% foiz to'lamoqda o'zini programmasi ham bor programmasini ham yuklab olib foydalanishingiz mumkin sayt orqali ishlagan daromadlarimizni binans kashlyugga chiqarib olishimiz mumkin va payer bo'limida ham chiqarib olish imkoniyatlari bor hozir esa qanday qilib to'g'ri daromadni yo'qotmasdan chiqarib olishni ko'rsatib o'taman binans kashlyogga kirgandan so'ngra yuqorida mana shu bo'limni tanlab o'tganimizdan so'ngra boshqa barcha kashlyuklar va valyutalarni ko'rsatib beradi bu yerda esa usdt valyutasini qidiramiz usdt valyutasini ko'rinishi shu ko'rinishda bo'ladi shuni tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda barcha ma'lumotlari ko'rsatib beriladi hozirgi vaqtga kelib narxi boshqa valyutalar bo'ylab qanchani tashkil etayotganligi to'g'risidagi ma'lumotlari ko'rsatib beriladi kuzatib borishimiz mumkin ya'ni bir usdt dollar rubl bo'yicha qancha miqdordagi daromadlarni tashkil etayotganligini kuzatib borishimiz mumkin bir usdt valyutasi yetmish besh rublu bir yuz ellik besh kopeykani tashkil etmoqda daromadni shu bo'limga o'tkazishimiz uchun pastdagi mana bu tugmani tanlab o'tamiz tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda esa o'zini setlar ko'rsatib berilgan biz chiqarmoqchi bo'lgan set esa arc 20 bo'limi ko'rsatib berilgan shuni tanlab o'tamiz va mana bu tugma orqali adresini kopiya qilib olib chiqarmoqchi bo'lgan joyga joylab o'tganimizdan so'ngra daromad shu bo'limga kelib tushadi so'ngra boshqa valyutalarga aylantirib yoki o'zini birja bo'limlarida sotib rubl yevro dollar boshqa valyutalarga aylantirib olishimiz mumkin juda yam oddiy va katta imkoniyatlarga ega sarmoyasiz siz yuqori daromadlargacha ishlab ko'tarib borishingiz mumkin bu proyektdan judayam ko'plab daromadlar chiqarilgan natijalar bor proyekt yuz foiz to'lamoqda proyekt ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra bizga o'n dollarga qadar tezdagi daromadni beradi va bu berilgan daromadni esa biz savdo qilishni o'rganib ko'proq daromadlargacha ko'tarib olishimiz mumkin agarda siz savdo qilishni tushunmaydigan bo'lsangiz savdo qilish to'g'risidagi video roliklar mavjud shularni ko'rib yanada ko'proq ma'lumot to'playsiz so'ngra savdoni amalga oshirishingiz mumkin videorolik sizga yoqqan bo'lsa layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang kommentariyada o'zingizni shu proyekt to'g'risidagi fikringizni yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz keyingi videoroliklargacha sog' omon bo'ling